Demek için devam etmemiz chapter 8 exercises. Demek chapter 7 bilan 8'de nazariyaga hojat yo'q, hammasi misollar. Birinchi navbatda mana bunaqa misollarni ko'ramiz. Bu ko'p uchrab turadi SAT'da. Demek agarda hamma x'lar uchun to'g'ri bo'ladigan bo'lsa shu foda b ning qiymatini toping deb. Nima qilamiz? Birinchi mana bu qavslarni ochib chiqamiz. Demak 2x ni bunga ko'paytiramiz, 2x ni bunga ko'paytiramiz, 3 ni bunga ko'paytiramiz va minus 5 ga ko'paytiramiz. Demak 2x ni ko'paytiradigan bo'lsak ax ga 2ax kvadrat bo'ladi va 2x ni minus 5 ga ko'paytirsak minus 10x bo'ladi, to'g'rimi? Va endi 3 ni ko'paytiradigan bo'lsak 3ax bo'ladi va ayrilgan 15 bo'ladi. Ana endi buni soddalashtirib oladigan bo'lsak qanday soddalashtiramiz? Demak mana bu 2ax kvadrat turadi, hech nima soddalashmaydi bu. Faqatgina mana bu ikkalasini x ni qasdan tashqari chiqarib olishimiz mumkin. Shunda x ni qasdan tashqari chiqaradigan bo'lsak bu yerda 3a qoladi, bu yerda esa minus 10. Shunchaki buni minus 10 qo'shilgan 3a deb bossa ham bo'lar edi. 3a minus 10 deb shunchaki joyini almashtirib bosib qo'ydim. Farq yo'q. Ayrilgan 15 barobar 12x kvadrat qo'shilgan bx ayrilgan 15 bo'ladi. Ana endi bunaqa ifodalarni, ko'rinishdagi ifodalarni biz ayniyat deymiz. Ya'ni ayniyat degani aynan teng. Ya'ni mana bu x kvadratni oldida turgan so'ng 12, mana bu x kvadrat turgan 2aga teng bo'lishi kerak. Mana bu x ni oldida turgan so'ng b, demak b mana bunga teng bo'lishi kerak va mana bu c, demak mana bu c bunga teng bo'lishi kerak. Demak hozir mana bunga e'tibor bermaymiz, o'zi teng bo'lib turibdi. Aynan tenglashtiramiz. Demak bu tomonda x kvadratni oldida 12 turibdi, bu tomonda x kvadratni oldida 2a turibdi. Ikkalasini tenglashtiramiz. Bu tomonda x ni oldida b turibdi, bu tomonda x ni oldida mana bu foda 3 ayrilgan 10 bo'lib turibdi. Demak mana buni yuqoridagidan a ni topishimiz mumkin. A ni topadigan bo'lsak nima bo'ladi? A barobar demak 12 bo'lingan 2 6 kelib chiqadi. Va mana shu 6 ni bu yerga qo'yib yuboradigan bo'lsak b barobar 3 ko'paytirilgan a, ya'ni 3 ko'paytirilgan 6 ayrilgan 10, 18 dan 10 ni ayiramiz, 8 kelib chiqadi. B barobar 8 kelib chiqdi. Bizdan nimani topish so'ralgan o'zi? B ning qiymatini topish so'ralgan. Demak, 8 degan javob B javobda bo'lyapti birinchi savolimiz. Davom etamiz. Ana endi ikkinchi savolni ko'ramiz. O'zi yozyaptimi? Aha. Ikkinchi savolni ko'ramiz. Ikkinchi savolda aytyapti, agarda x qo'shilgan 3 y ning kvadrati barobar x kvadrat qo'shilgan 9 y kvadrat qo'shilgan 42 bo'lsa, x kvadrat y kvadratning qiymatini toping degan. Demak, mana bu formulani bilishingiz kerak. Qaysi formula? Ya'ni mana bu a qo'shilgan b ning kvadrati formulasi bu a kvadrat qo'shilgan 2ab qo'shilgan b kvadrat bo'ladi. Shu formula bo'yicha mana buni ochib chiqadigan bo'lsak nima bo'ladi? A ni o'rnida nima kelyapti? X kelyapti. Demak, a ning kvadrati ya'ni x kvadrat bo'ladi. Qo'shilgan 2 a ning o'rnida x kelyapti, b ning o'rnida 3y kelyapti. Ko'paytiramiz. Qo'shilgan b ning o'rnida 3y. Demak, 3y ning kvadrati 9y kvadrat bo'ladi. Shu teng ekan, x kvadrat qo'shilgan 9y kvadrat qo'shilgan 42 ga. Qarang, bu oldingi ishlagan misolimizga o'xshab ketadi. Ya'ni mana bu x kvadrat bilan bu x kvadratlar teng, mana bu 9y kvadrat bilan bu 9y kvadratlar teng. Ana endi qolgan narsa mana shu foda bilan mana bu 42 qoldi. Ya'ni buni ko'paytirsak 6xy bo'ladi. 2 ni 3ga ko'paytirdik. 6 va ko'paytirilgan xy barobar 42 bo'ldi. Bunda xy barobar 7 degan topish muammo emas. Mana misolimizda ham javob kelib chiqdi. X kvadrat y kvadrat degani bu xy ning kvadrati. Demak, daraja xossalaridan bilishingiz kerak. Daraja xossasi degani misol uchun a ning n-chisi, b ning n-chisi bo'lsa, bu a b ning n-chisi bo'ladi. Demak x, y ni biz 7 ga tengligini topdik. 7 ning kvadrati esa 49 ga tengligini topish muammo emas. 49 degan javob bo'lyapti ikkinchi savolimiz. Ana endi davom etamiz, 3-chi savolga qaraymiz. 3-chi savolda nima deyilgan? Demak a b qo'shilgan a taqsim b barobar a taqsim b qo'shilgan 5 bo'lsa deyapti. A ning qiymatini toping. A nechiga teng deyilgan? Qarang. Kasrni uzib yuborishligan narsa bor, mana bu formulani bilishingiz kerak. Demak, misol uchun a qo'shilgan c taqsim b bo'ladigan bo'lsa, b bo'lsa, biz buni a taqsim b qo'shilgan c taqsim b deb yozib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Demak, har birini alohida qilishimiz mumkin. Xuddi shu ishni mana shunda qilamiz. Demak, a b taqsim b qo'shilgan a taqsim b bo'ldi. Ya'ni mana buni bunga va mana shuni bunga bo'ldik. Shunda barobar a taqsim b qo'shilgan 5 bo'ldi. Demak, nima bo'lyapti? Mana bu a taqsim b'lar qisqarib ketadi. Ayirish bo'lsak 0 bo'lib ketdi, b'lar ham qisqarib ketadi. Shunda a barobar 5 ni o'zi kelib chiqadi. A barobar 5 degan javob bo'lyapti 3-savolimiz. Yopiq ekan, demak 5 bo'ladi
Devam edemez. Dördüncü savolda kalemiz. Dördüncü savolda da yaptı. 1 taksım x. Ayrılgen 1 taksım x minus 4. 1 bölse de yaptı. X'nin kıymetini topik. Hop, buna kumsallarını kandı işlemiz. Umumi mahraj veremiz. Demek bunge mahrajımız x minus 4'te de boladı. Bunge mahrajımız x'te de boladı. Bunge hamması boladı. Yani x, x minus 4'nü o'zi bo'ladi. Demak, mana buni bunga ko'paytirsak o'zi bo'ladi. X minus 4 ni 1 ga. X minus 4. Mana bu minusni x bo'ladi. Ya'ni qarang, mana bu minus ifoda mana bunga ta'sir etadi. Barobar shunda x x minus 4 bo'ladi. Mahraj berib yubordik. Hammasini mahrajda, demak o'zi hammasini mahrajda mana bu yerda x ko'paytirilgan x minus 4 bor. Buni ham mahrajda shunaqa x ko'paytirilgan x minus 4 bor. Demak mahrajda bir xil bo'lsa, biz mahrajlarni tashlab yuborishimiz mumkin. Demak mahrajni yozmaymiz tashlab yuborish degan. Mana mahrajlarni o'chirib tashladik. Qasni olib chiqamiz. Birinchi ayirsak x ni x ni 0 bo'ladi. Demak minus 4 bo'ladi. Barobar bu esa x kvadrat ayrilgan 4x bo'ladi. To'g'rimi mana? Bu yoqqa qo'shib qilib o'tkazadigan bo'lsak minus 4 ni nima bo'lyapti? X kvadrat ayrilgan 4x x qo'shilgan 4 barobar 0 bo'ladi. Bu esa x ayrilgan 2 ning kvadrati barobar 0 bo'ladi. Bundan x barobar 2 ligiga kelib chiqadi. Ya'ni mana buni qayerdan bildim? X ayrilgan 2 ning kvadrati bo'lishini shunchaki mana bu formulani bilardim. Ya'ni a kvadrat ayrilgan 2ab qo'shilgan b kvadrati nima bo'ladi? Bu a ayrilgan b ning kvadrati bo'ladi. Xuddi shu formula mana bu yerda yashirib kelgan, yashirib kelyapti ana shu narsa. X ayrilgan 2 ning kvadrati bo'ladi. Bundan x barobar 2 kelib chiqdi. Demak x ni qiymatini topish kerak. 2 degan natija bo'ladi 4-chi savolimiz. Davom etamiz 5-chi savol. Yozyaptimi o'zi? Aha. 5-chi savolga qaraymiz. Agar deyapti, agarda n kichik 0 bo'lsa, shart berilgan va 4x kvadrat qo'shilgan, 4x kvadrat qo'shilgan mx qo'shilgan 9 barobar 2x qo'shilgan n ning kvadrati bo'lsa, m qo'shilgan n ning nechiga tengligini toping deyapti. Xo'p, qarang. Nima qilamiz? 4x kvadrat qo'shilgan mx qo'shilgan 9 deymiz va mana buni qasdan ochib chiqamiz. Demak, 2x ning kvadrati 4x kvadrat bo'ladi. Ikkalasini 2 ko'paytirilgan, buni ikkalasini ko'paytirsak 2xn, birdan 2 ni ko'paytirib olsak 4xn bo'ladi. Qo'shilgan n kvadrat bo'ladi. Qarang, bu ayniyat bo'ladi. Ya'ni ayniyat degani o'sha narsa. Ya'ni mana bu bilan bu teng bo'lishi kerak, mana bu bilan mana bu teng bo'lishi kerak va nihoyat mana shu uchalar ikkalasi teng bo'lishi kerak. Tenglashtiramiz. Demak, xo'p, 4x kvadratlar o'zi teng ekan, hojat yo'q. Shunchaki mana bu x ning oldida m turibdi, va buni x ning oldida 4m turibdi. Demak, mana bu n ni bu yoqqa ikkalasi mana bu 4 bilan n turibdi, 4m turibdi. Va n kvadrat bu yerda 9 bo'ladi. Ya'ni bu tenglashtiramiz. Qarang, mana bundan o'zi aslida nima chiqish kerak? N barobar plus minus 3 chiqish kerak, lekin yuqorida mana aytib qo'ygan n manfiy deb bekorga aytmagan. Demak, bundan xulosa qilamiz, n barobar minus 3 bo'ladi. Mana bu n barobar 3 qanoatlantirmaydi. Demak, n minus 3 bo'ldimi? Mana bu yerda n barobar 4 ko'paytirilgan minus 3 deb, ya'ni n o'rniga minus 3 ni qo'yib yuborib, minus 12 ga tengligini topishimiz mumkin. Bizga m qo'shilgan n ning qiymatini topish so'ralgan ekan. Ko'p uchrashi mumkin, biz xato narsani topib qo'yamiz. Hozir biz m ning qiymatini topdik. A bizda esa m qo'shilgan n ni so'ralgan. Demak, javobda minus 12 deyilgan javob bor. Birdan belgilab ketishimiz mumkin. Minus 12 yo'q ekan, shunchaki minus 12 ni belgilab ketishimiz mumkin. Xato. Demak, minus 12 ga minus 3 ni qo'shishimiz kerak. Minus 15 deb keyin belgilaymiz. A bo'ladi. Aha, bu 5-chi savol edi. Davom etamiz. 6-chi savolga qaraymiz. 6-chi savolda deyilyapti, aytilyapti 1 taqsim x qo'shilgan 1 taqsim y barobar 1 taqsim p bo'lsa, x ni toping deyapti shu ifodadan. X ni qiymatini toping. Demak, 1 taqsim x bo'ladi. Bu 1 taqsim p ayrilgan 1 taqsim y bo'ladi. Ya'ni mana bu ifoda bu tomonga nima bo'ldi? Ayirish bo'lib o'tdi. Ana endi qarang. Mahraj berib boramiz. 1 taqsim x barobar mana mahraj beradigan bo'lsa y ayrilgan p taqsim demak y p bo'ladi. Mana bundan bunga y tadan berdik, bunga p tadan berdik. Ana endi x ni topishimiz uchun qani nima qilamiz? Ikkala tomonda kasrlarda shunaqa narsa mumkin. Ya'ni misol uchun a taqsim b qanaqadir c taqsim d bo'lsa, biz ikkalasini o'rnini almashtirishimiz mumkin. Ya'ni b taqsim a barobar d taqsim c deb yozib olishimiz mumkin. Hech qanaqa demak xatolik yo'q. Shunchaki manfiy daraja, minus 1 daraja ta'sir qilyapmiz deb o'ylashimiz mumkin. Xuddi shu ishni qilamiz. Demak, bu x taqsim 1 bo'ladi. Shunda yp taqsim y ayrilgan p bo'lib qoladi. Yp taqsim yoki py farqi yo'q. Shunga o'xshash javob bormi? Y ayrilgan py demak d javobda bo'lyapti. Davom etamiz. 7-chi savolni ko'ramiz. Demak, 7-chi savolda nima deyilgan? Qavslarni ochib chiqishimiz kerak. Demak, 2x qo'shilgan a va 3x qo'shilgan b barobar 6x kvadrat qo'shilgan, demak
Demak, shunaqa ko'rinishda bo'lyapti. Xo'sh. Agar deyapti, A va B lar butun sonlar bo'lsa va hamma x lar uchun to'g'ri bo'lsa, C ning ikkita mumkin bo'lgan qiymatini toping deyapti. Nima qilamiz? Shunchaki qavsni oshirib chiqamiz. 2x ni 3x ga ko'paytirsak 6x kvadrat. Bunga ko'paytirsak 2bx bo'ladi. Mana bu 2x ni bunga ko'paytirdik 6x kvadrat bo'ldi. 2x ni b ga ko'paytirsak 2bx bo'ldi. Ana endi a ni 3x ga ko'paytiramiz. Bu 3ax bo'ladi. A ni b ga ko'paytiramiz. ab bo'ladi. Qo'shilgan ab bo'ladi. Barobar, demak mana shu ifoda bo'ladi. Ana endi qarang, shu ifodani yozib olaman. Mana bu ifodani qaytadan yozaman. x kvadrat faqatgina mana bu x ni qavsdan tashqari chiqaradigan bo'lsa, mana shu ikkalasida nima bo'ladi? 2b qo'shilgan 3a barobar qo'shilgan a b ham bor, mana shu ifoda bo'lyapti. Hammani yozib qo'yaman. 6x kvadrat mana shu cx qo'shilgan 7 bo'lyapti. Ana endi nima? Mana bu 6x kvadratlar o'zi teng, hojat yo'q. Bu x ning oldidagi turgan son, bu x ning oldidagi turgan songa mana bu ozod son, bu ozod songa teng bo'lishi kerak. Demak, mana bunaqa alohida belgilab qo'yaman. Xo'p, bu x ning oldida demak 3a qo'shilgan 2 bo'lib turibdi, bu x ning oldida esa c turibdi. A buni a ko'paytirilgan b bu yerda 7 bo'lib turibdi. Aytilyapti. A va b lar butun sonlar bo'lsa, seni mumkin bo'lgan qiymatni toping. Qarang. A va b butun son bo'lsa, a ko'paytirilgan b 7 bo'lsa, demak a bu yerda 1 bo'lishi mumkin. Shu holatda b barobar 7 bo'ladi. A bu yerda 7 bo'lganda b barobar 7 bo'ladi. Aniqrog'i 1 bo'ladi, to'g'rimi? Chunki 1 ni 7 ga ko'paytirsak 7, 7 ni 1 ga ko'paytirsak 7 bo'ladi. Xo'p, a 1 bo'lganda demak mana bu 3, a bu esa 14. 3 ga 14 ni qo'shamiz, c nechi bo'ladi? Bu aniqroq a ni 3, 14, 17 bo'ladi. A ga 7 ni qo'ysak 21, 23 bo'lyapti. C barobar 23. Demak ikkita qiymati mumkin ekan, 17 va 23. 17 va 23 degan javob D javobda bo'lyapti 7-chi savolda. D javob bo'ldi 7-chi savol. Davom etamiz 8-chi savolni ko'ramiz. 8-chi savolda demak qaraymiz. 12 demak x kvadrat qo'shilgan mx qo'shilgan 23 taqsim demak 2x qo'shilgan 1 barobar 6x ayrilgan 18 qo'shilgan 21 taqsim 21 emas ekan 41 ekan. 41 taqsim 2x qo'shilgan 1 bo'lyapti. Agarda aytilyapti, m konstanta va x minus 1 taqsim 2 ga teng bo'lmasa, m ning qiymatini toping deyapti. Qarang, nima qilamiz? Shunchaki mana buni ko'paytirib, maxraj berib yuboramiz. Maxraj berib yuboradigan bo'lsa, nima bo'ladi? 6x ayrilgan 18, 6x ayrilgan 18 ko'paytirilgan 2x plus 1 va birdan mana bu qo'shilgan 41 ni tenglashtirib yuboraman, qo'shib yuboraman. Shunda barobar deyman mana bu ifodaga. 12x kvadrat qo'shilgan mx qo'shilgan 23 bo'ladi. Bu oldingi misol ishlagan misolimizga o'xshaydi, ya'ni 7-chi misol bilan bir xil. Va maxrajda 2x plus bor, ikkalasida o'sha uchun nima qildim? Maxrajlarni tashlab yubordim. O'zi aslida buni ham maxrajda 2x plus bor, buni ham maxrajda mana bu yerda 2x plus bor, bu yerda ham 2x plus bor. Maxrajlar bir xil bo'lganligi uchun tashlab yubor. Ana endi qavslarni ochib chiqib, aynan tenglashtiramiz. Demak, ochib chiqadigan bo'lsa, mana bu 12x kvadrat, 12x kvadrat qo'shilgan 6x bo'ladi va mana bu minus 36x ayrilgan 18 qo'shilgan 41 bo'ladi. Va buni soddalashtirib oladigan bo'lsam, 12x kvadrat ayrilgan 30x qo'shilgan 41 dan 18 ni ayirsam 23 bo'ladi, barobar. Demak, 12x kvadrat 12m emas, 12x kvadrat qo'shilgan mx qo'shilgan 23 bo'ladi. Ana endi bu ayniyat bo'ladi. Demak, mana bu x kvadratni oldida 12 turibdi. 12 bu yerda ham 12, bu yerda ham 23, bu yerda ham 23. Demak, mana bu m nechiga teng bo'lishi kerak? Minus 30 ga. Demak, m barobar minus 30 bo'lyapti. Minus 30 degan javobimiz C javobda bo'lyapti 8-chi savolda. Davom etamiz 8-chi savol edi. Ana endi 9-chi savolni ko'ramiz. 9-chi savol ham xuddi shunaqa misol. Demak x kub qo'shilgan k x kvadrat ayrilgan 3 ko'paytirilgan x ayrilgan 2 barobar bo'lsa x ni 4-chisi qo'shilgan 7 x kub ayrilgan 18 x kvadrat ayrilgan 3 x qo'shilgan 6 bo'ldi. Xo'p. Xuddi shu narsa. Qavslarni ochib chiqamiz. Har birini bir ko'paytiramiz. X kubni x ga ko'paytirsak x ni 4-chisi qo'shilgan mana minus 2 ga ko'paytirsak minus 2x kub bo'ladi. Ana endi bunga o'tamiz. Kx kvadratni x ga ko'paytirsak kx kub, minus 2 ga ko'paytirsak minus 2kx kvadrat bo'ladi.
Hani minus 3 ne kubu etelimiz? Minus 3 ne x'ye kubu etelimiz? Minus 3 x ve minus 3 ne minus 2 kubu etelimiz? 6 bu. Teng beraber bana şu kana kadar bana şu ifade böyle. Hazırca yazıp oturmuyor. Yani bunu son dolaştırışım gerek. Çünkü x'in de 4'üncüsü ayrılgen. Bana bir ikilisinde x kubunu karşısına taşkaya çıkarsak, x kubunu karşısına taşkaya çıkarsak bir yerde k kalır, bir yerde minus 2 kalır. O yüzden aslında minus 2'ye koşulgen k de bazı şey mümkün de farkı oranını amaçtırmaz koyun. Beraber anıqlığa devamlı zaman 2 mana bu ayrılgan minus 3x qo'shilgan 6 bo'lyapti. Barobar mana shu ifoda. Yozaman mayli. X ning 4-tinchisiga qo'shilgan 7x kub ayrilgan 18x kvadrat ayrilgan 3x qo'shilgan 6 bo'ldi. Ana endi qarang. Mana bu x kvadratlar teng. 7 faqat bir xilliklarni o'chirib chiqqan minus 3x bilan minus 3x 6 lar hammasi teng. Qolgan narsa mana bu x kubni oldida x minus 2, bu yerda esa necha bo'lib turibdi? 7 bo'lib turibdi. Demak, aniqroq k minus 2 barobar 7 bo'ladi. Demak, mana bu x kvadratni oldida minus 2k, minus 2k barobar x kvadratni oldida minus 18 bo'ldi. Tekshirib ko'ramiz. Bu yerdan k ni topadigan bo'lsak nima bo'ladi? K barobar 9 ga chiqadi. Ana endi bu o'rniga qo'ysak 9 dan 2 narsak, rostdan ham bu ham qanoatlantiriladi. Demak, k barobar 9 to'g'ri yechim bo'lyapti. What is the value of k degan biz 9 deb javob qaytardik. Demak 9-chi savolimiz 9 bo'ldi. Yaxshi. Mana endi 10-chi savolni ko'ramiz. O'zi 12 da ekan. Yaxshi. 10-chi savolimiz 3 taqsim n minus 1 qo'shilgan 2n taqsim n plus 1 barobar 3 bo'lsa deyapti. N ning qiymatini toping. N bu yerda katta 0 deyapti. N ning qiymatini topishimiz kerak. Nima qilamiz? Bu yerda maxraj beramiz. Demak, maxrajimiz bu. Demak, bunga n plus 1 dan beramiz, bunga n minus 1 dan beramiz, bunga ikkalasi, ya'ni n plus 1 va n minus 1 beramiz. Mana shu yerda formulani yozib ketaman. Ya'ni qaysi formula? Mana bu formulani bilishingiz kerak. A ayrilgan b va a qo'shilgan b barobar a kvadrat ayrilgan b kvadrat formulasi. Demak, nima bo'lyapti? Xo'p, 3 ni bunga ko'paytiraman. 3 ko'paytirilgan n plus 1 qo'shilgan mana bu 2n ni bunga ko'paytiraman. 2n n minus 1 bo'ladi. Barobar shunda 3 ko'paytirilgan qarang. N plus 1 ni n minus 1 ga mana shu formula bo'yicha yozadigan bo'lsa nima bo'ladi? Bu ifoda n kvadrat ayrilgan 1 bo'ladi, to'g'rimi? Demak, 3 ko'paytirilgan n kvadrat ayrilgan 1 bo'ladi. Ana endi qavslarni ochib chiqaman. 3n qo'shilgan 3 bo'ladi. Mana bu har biriga ko'paytirib chiqdim. Buni ham shunday ko'paytiradigan bo'lsam 2n kvadrat ayrilgan 2n bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu 2n kvadrat ayrilgan 2n barobar qavsni ochib chiqsam 3n kvadrat ayrilgan 3 bo'ldi. Ana endi mana bu n kvadrat bu yoqqa ayirishga o'tkazsam n kvadrat bo'ladi. Mana bu 3n dan 2n ayirsam n bo'ladi va bu yoqqa ayirishga o'tsam minus n bo'ladi. Mana bu 3 bu yoqqa ayirishsam minus 6 barobar 0 bo'ladi. Ya'ni hammasini bu tomonga o'tkazdim, shunchaki oddiy soddalashtirdim. Kvadrat teng nima bo'ldi? Mana bunaqa ko'rinishga kelib qoldi. Buni ko'paytiruvchilarga ajratish orqali ishlashim mumkin. N minus 3 va n minus plus 2 ko'rinishga ajralarkan n barobar 3, n barobar minus 2 bo'ladi. Bunday qilib ko'paytiruvchiga ajrata olmasangiz, shunchaki diskriminant qilib topishingiz kerak, ya'ni diskriminant barobar b kvadrat minus 4 ac deb topasiz. Ildizlarni formulasi nima edi? 1 2 plus demak minus b plus minus ildizda diskriminant taqsim 2a bo'ladi. Shu formula orqali ishlanadi. Yoki ko'paytiruvchiga ajratish bo'lsa, mana bunaqa qilib topib qo'yishimiz mumkin osongina. Faqatgina shartlarda aytilgan eng katta 0 deb bekorga aytilmagan bizlarga. Demak, eng katta 0 degan mana bu minus 2 ni olmaymiz. N barobar 3 bo'ladi. Javob 3 bo'ladi 10-chi savol. 3 degan yechim bo'lishi kerak. Shu shartlarga qarashimiz kerak. N yoki x larni shu qanaqadir qiymati berilib ketadi. Xo'p, bu ham teng nima ekan? 12 taqsim x qo'shilgan 2 ayrilgan 2 taqsim x minus 2 barobar 1 bo'ladi. Xo'p, barobar 1. Buni ham xuddi shunday maxraj berib boramiz. Maxraj bunga x minus 2 dan bunga x qo'shilgan 2 dan bunga x minus 2 da ko'paytirilgan x plus 2 bo'ladi. Birdan shu yerda kenis yuqorida ko'rdik. X kvadrat minus 4 bo'ladi, to'g'rimi? Ikkalasi formula bo'yicha a ayrilgan b, a qo'shilgan b. Ana endi ochib chiqadigan bo'lsa, mana bu 12 ni bunga ko'paytiraman. 12 ko'paytirilgan x minus 2 bo'ladi. Ayrilgan qarang, mana bu ifoda ishora shu birdaniga o'tadi. Ayrilgan 2 qo'shilgan x plus 2 barobar 1 ni mana bunga ko'paytirsak, yana o'sha narsaning o'zi bo'ladi. Qavslarni ochib chiqsam 12x ayrilgan 24 bo'ladi. Ayrilgan 2x ayrilgan 4 barobar x kvadrat ayrilgan 4 bo'ladi. Hammasini bu tomonga o'tkazaman. Hamma ifodadan demak x kvadrat bo'ladi. Ayrilgan qarang. 12x dan 2x narsa 10x bo'ladi.
Plus 12 de bir yaka minus 12 buldu bana. Ve minus 24'ten 4 neresem minus 28 buladı. Bir yaka plus buldu. 28'den 4 neresem 24 buladı. Bana. Oddiy kvadrat tenglami bo'ladi. Bu tomonga o'tkazdim. Buni ko'paytirishga ajratish orqali ishlashingiz mumkin. X ayrilgan 6, x ayrilgan 4 bo'lar ekan. Mana shunaqa ko'rinishda bunda x barobar 6, x barobar 4 degan yechimlar kelib chiqadi. Bizdan savol so'ralgan, bitta nima deyilgan? What is one possible solution to the equation? Demak, bitta yechimni toping. Javoblarda yo 6 ni kiritasiz yo 4 ni kiritasiz. Ikkalasi ham to'g'ri qabul qilinadi. Ikkalasini ham kiritmaysiz, bittasi yoziladi javoblarda. Agarda misollarda kelib qolsa. 12-chi misol ham xuddi shunga o'xshash. Demak, xuddi shunga o'xshash maxraj berib borishimiz kerak bo'lyapti. Demak, maxrajimiz ham o'xshar ekan oldingi misolga. Tamam, agar deyapti x 1 dan katta bo'lsa, yechimini toping deyapti. Maxraj beramiz, bunga x plus 1 dan to'g'rimi? Bunga x minus 1 dan beramiz, bunga maxraj 1 dan beramiz. Sababi maxraj o'zi mana bu x kvadrat minus 1 ni qavslarga ajratsak, x ayrilgan 1, x qo'shilgan 1 bo'ladi formula bo'yicha. Bunga maxraj bersak, demak 4 ko'paytirilgan x plus 1 qo'shilgan mana bu 2 ni ko'paytirsak, 2 ko'paytirilgan x minus 1 barobar 1 ko'paytirilgan 35, ya'ni 35 ni o'zi bo'ladi. Maxrajlar hammasida x kvadrat minus 1, ya'ni mana shu ifoda bo'lyapti, tashlab yubordik. Ana endi qavsni olib chiqamiz. 4x qo'shilgan 4 qo'shilgan 2x ayrilgan 2 barobar 35 bo'ladi. Buni qo'shsak 6x bo'ladi. Buni ayirsak qo'shilgan 2 barobar 35 bo'ladi. Shunchaki hisob kitob qilaman. Buni qo'shsak 6x bo'ladi. 4 dan 2 ayirsak 2 bo'ladi. Buni 6x barobar 33 kelib chiqadi, to'g'rimi? Yo'q. Aha, 33 kelib chiqadi, to'g'ri, barobar x barobar 33 taqsim 6 bo'ladi. Yoki uni 3 ga qisqartirib borishimiz mumkin. 11 taqsim 2 yoki necha bo'ladi? 5.5 deb kiritishingiz mumkin. Ikkalasi ham yoki 11 taqsim 2 kiritiladi, 11 taqsim 2 yoki 5.5. Ikkalasi ham to'g'ri qabul qilinadi. Bir xil natija. Shunchaki javoblarni belgilashda. Demak, bu 8-chi chapter edi. Ana endi tenglamalar sistemasini ko'ramiz. Ana undan keyin tenglamalar sistemasiga doir misollar ham ishlaymiz.